Soliha buving nima desalar, indamasdan jim turgin, xo'p? Voy, bolamni bolasi kelib qoldi, o'zi bir kirdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, ojon, ko'rmay qolamiz. Yaxshi keldinglarmi? Yaxshi o'tiribsiz. Voy, onam berib yubordilar, arzimasa ham. Ko'ryapman, arzimaydi haqiqatdan. Menga qarang, boring, bir ishingizni qiling, kech keldingiz. Menga qara. Buvingnikida nima yeding, nima ichding, man to'rimda nimani gapirish, o'shani gapirib berasan menga, a? Yur. Menga qara, ani tog'a buvingnikida man rosa yomonlashgandir, a? Yo'q. A meni yomonlashgan. Yo'q. Yo'q, e? Menga qara, makaroni qo'lini berishgandir, a senga. Voy, voy, ana. Voy, voy, bolamni issig'i chiqqan. Voy, bolam kasal qilib keldi. Mana shunaqa kellarni uyga yuborib bo'lmaydi. Uyga ketdi, chiqasan. Voy, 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 ana kasal bor. Voy, ana issig'i bor. Oyijon, tinchlikmi? Tinchlik emas. Men bolaga qaramaysan, ahvolini qarang. Voy, oyijon, o'tgan kuni opajon keluvdilar-yu, bolalari burni oqib, shamollagan, ozgina aksirayotgandi. O'shandan keyin kechqurun bunda ham boshlanuvdi. Voy, siz har mani qizimni to'nkavasizmi? O'zingiz onangizga borib bolani kasal qilib kelgan mani qizimni to'nkavasizmi? Voy, dod! Har bir tirikman shunchalik. Voy, dod! Voy, dod! Bu yerda bo'lgandan keyin nima qiladi? Voy, dod! Hatto bu bola orqali opasiga urishtiryapti, aka urishtiryapti. Tirikman shunchalik. Voy, dod! Voy, dod! O'rsatma bo'ladi. Voy, dod! Voy, oyijon, Voy. Hamma og'izda bo'lsa mikroblar, qo'ying, bola bo'lsa, oyijon. Voy, vo, bittasini tuqqansizlar, xo'pmi? Biz tug'maganmiz ham. Sizni yeringizga layli tushib ketgan, xo'pmi? Mana, 35 ga chiqarib qo'ymay og'zimda berganman. O'lib qolgani yo'q, o'lib qolmaydi, sizni ham bolangiz. Hozirgi yoshga gapirib bo'lmaydi. Bitta buni tuqqan. Baribir tagiga ketaman. Ko'nglim bo'lmayapti. Voy, solay qilaman. Bu yoqqa kel. Menga qara, mana shu kampirlar hammasini senga beraman. Ani kecha tog'a buvingga bordinglar-ku. O'shada buving mani oying yomonladimi? Ha, yomonladi. Nima deb yomonladi? Sharaq bu yashib turamidi? A meni ham yomonladimi? Ha. Voy, hali shalaqa bo'ldimi? Abdi bu yoqqa kelibdi. Voy, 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 oqsizlik bolasi, voy, gap tashlagandan keyin, voy, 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 voy. Bu konfetni bermadingiz-ku. Shu